Andijonga safar davom etadi. Biz imkon qadar viloyatning barcha sohalari bilan yaqindan tanishishga harakat qildik. Navbatdagi manzilimiz Baxt imkon rivoj chorvasi nasrchilik fermer xo'jaligi. Dasturxonlarga sut va go'sht mahsulotlari yetkazib berayotgan mazkur fermer xo'jaligi vakili bilan suhbatimiz ancha qizg'in kechdi. Bugun mamlakatimizda qishloq xo'jaligiga juda katta ahamiyat berilyapti, xususan ana chorvachilik yo'nalishida. Andijon viloyatidagi Baxt imkon rivoj fermer xo'jaligi nafaqat Andijonda balki butun respublikada o'zini katta faoliyati bilan o'z o'rniga ega. Bugungi kundagi fermani holati haqida, faoliyati haqida gapirsangiz, nechta qoramolingda bo'ldi? Shu bugungi kunda bizni fermer xo'jaligimizda 1685 ta qoramol bo'lib, shundan 650 boshi sog'on. Sog'on sigirlar. 284 boshi buzoqlar. Yangi tug'ilgandan 1 yoshga to'ldi. Shu bugungi kunda biz 14,5 tonnadan 16 tonnaga sut olishga erishyapmiz. Buni sababi chet eldan zotli mollar kelishiga Galichkin, Yuchimental, Branchvis, Uladishda Galichkinni hozir biz o'rtacha hisobda 40 litrdan sotamiz. Yuchimental, Yuchimental 30-35 litrga sotamiz. Demak, bir kunda 14 ta 16 tonna? Ha, 14,5 tonnadan 16 tonna keldi. Boyagi aytganimizdek, jitcha nima bo'ladigan bo'lsa, bir kunda 1,5 tonna sut o'ynaydi-da, ha. Havoni nimasi yemoqdi, nima evaziga. Havo o'zgarishiga ham ta'sir qiladi. Shuni ko'paytirish ishlari qanaqa ketyapti? O'zi aslida qanchadan boshlangan edi bular? Bizni fermer xo'jaligimiz 2006 yil tashkil topgan. 2006 yil tashkil topib 333 ta mahalliy shiyit moldan boshlagan. 2010 yilga kelib prezidentimizning tashabbusi bilan fermerlarni qo'llab-quvvatlashning haqidagi nimasi bilan Vazirlar Mahkamasining qarori bilan 2010 yili Germaniyadan 93 bosh shved zotli molasi. Shuni baqib, shuni sutini olib qarasa, o'zimizning mollar yaxshi yedirishsa 12 litr, ular yaxshi yedirishsa 25-30 litrga sut olish kerak. Shundan qiziqish boshlandi, mana har yili 300-400 ta molasi. Bugungi kunda 1684 ta mol bor. Mol keldi. Nechta xodim ishlaydi? Bu har bitta fermer xo'jaligidan turli xil ishlar bor. Albatta. Mana shunaqa bitta zagonimizga 2 ta odam. O'zi bitta odam ishlasa yetadi. 2 ta odam endi Isojon, dam olish kuni bor. Haftada bir kun dam olish kuni bor, ya'ni 10 kunga shunaqa qilib. Hozir shu bugungi kunda 93 ta ishchimiz bor. 93. Chorvani o'ziga, mexanik, operatorchi, sovuvchi, boqar, parvarishga alohida 8 ta veterinarimiz bor. 3 ta assimilyatorimiz bor. Hali siz ko'rganingizdek, mollarni urug'lantirish bo'yicha g'ilani buza baqarimiz bor. Tuqqan molni bolasini parvarishlab, hali aytgandek, somonlarni tozalab, 36 gradusga qo'yib, isitib, tug'ilgandan keyin 3 soat ichida 3,5 litr sut ichirish kerak. 3,5 litr og'izda buzoq ichirish kerak. Yashinda buzoq tanasi sog'lom, erkin katta. Bularni yemi qanaqa? Bunaqa har kuni masalan 1 litr o'rtacha olish uchun qanaqa yem kerak? Endi Andijon don mahsulot shartnomamiz bor. Uydan kepak olamiz. Andijon yog'i moyidan shartnomamizni ulardan kunjara olamiz. O'zimiz 200 tondan atrofida bug'doy, makka donini o'zimizga bergan yerlardan donni yetishtirib olganmiz. 85 tonna bug'doyimiz bor, unni yetishtirib olganmiz. Shularni drabikadan chiqarib, tayyorlab, mana shu sizlar hozir ko'rib turgan ratsion ichida 11 xil oqit. 11 xil vitamin. 11 xil, ha. Silos bor, somon bor, ko'rib turibsiz, beda bor, kepak bor, kunjara bor, makka bor, bug'doy bor, premiks bor, rendavit bor, kalsiy bor. Demak, bu narsalarga alohida e'tibor. Alohida e'tibor. Alohida bunda 3 ta ishchimiz bor. Shuni hisoblab chiqarib, bitta qo'lida muncha mol bor, bunga muncha solishim kerak. Bu yangi tuqqanda alohida ratsioni, bo'g'oz molda alohida ratsioni, qaysi ko'rganda tuyakkanlarniki ratsioni alohida. Ular quruqroq, ular sal pulliroq, jinniroq. Baxt imkon rivoji chorvasi nasrchilik fermer xo'jaligida xorijdan keltirilgan echkilar ham boqilmoqda. Qiziq, nima uchun aynan echki? Ularning o'ziga xosligi nimada?
Bu içkiçiliği bizi fermer hocalarımızga yangi 2016 yılı oktyabr ayida Germaniya davlatidan olib kelganmiz. 292 bosh 1000 tega shartnoma qilganmiz. Xudo xolasa 2017 yılı qolganini yetkazib beradi. Echkichilikni rivojlantirish bo'yicha davlat dasturi bo'lganda bizga shu narsa imkoniyat berildi. Endi shuni xudo xolasa ko'paytirib, echkichilikni rivojlantirib boyaga aytgandek sutni yo'lga qo'yib olgandek, buni ham echkini ham xudo xolasa yo'lga qo'yib, sutini zal, dayni zal, haligi sigir savayotgan zallarga o'xshatib, buni ham xudo xolasa gaplashib qo'ydik. Ularni ham zali keladi, alohida dayni zali sag'ib, shu xalqqa sutini yetkazish. Endi bir hisobda echkichilik bugun sizlar uchun yangi soha. Albatta. Qiyinchilik bo'lmayaptimi? Endi o'ziga yarasha qiyinchiligi bor. Har narsaga osonlikcha erish bo'lmaydi. Buni joyi, e'tibor, qarash kerak, veterinariyalarda ishi, bularni e'tibor qilish kerak. Endi bu echkini xudo xolisi asosan ulchitib, tug'dirib, bolasini sutini olish. Qoramolchilikdan osonmi yoki qiyinmi? Endi ko'ramiz. Xudo xolisa, mana bizga yangi hozir 3-oyga oy ketyapti buni echkini. Endi buni ham uchtib ko'paytirib, sutini sog'ib olib endi. Xudo xolasa bizga bu mol baqanda bu oson. Nimaga desam, mol baqish tajribamiz yetarli. Bularni ham yo'lga qo'yib olamiz. Bugun ushbu firma respublikada eng yirik firma hisoblanadi. Boshqa yangi ish boshlagan firmalar bilan aloqalar qanaqa, hamkorlik qanaqa? Ularni qo'llab-quvvatlash borasida qanaqa ishlar qilinyapti? Biz Andijon oblastimizda kichkina fermerlar bilan aloqamiz yaxshi, shartnomalar asosida buzoqlarni asosan buzoq yetkazib beramiz. Aziz aytganidek, mana o'zimizni mana Bo'z tumanida ham 100 bosh buzoq berdik. Ularga kerakli tavsiyalarni beramiz, buzoqlarni o'sha baqish ratsionlarini beramiz. O'zimiz xabarob turamiz. 15 ta 20 ta oladigan fermerlarimiz ko'p. Xudo xolasa ularga ham hammasiga buzoqlarni mana siz boyatmoqchi 2014dan 2016gacha 3000 ta buzoq sotdik. Fermerlarga, kallaj bitiruvchiga, shu Andijon xalqiga. Hammasini nazorat qilib turamiz. Sotdik, bo'ldi, qutuldik emas. Bizi rahbarimiz Faridin aka berdiymi? Sog'lomini ber, yaxshisini ber, o'zing xabar olib tur. U o'zini tikkalab olguncha, unga u yangilik umr. Sharoitini, hamma narsasini qilish ber deb bizga ta'kidladilar. Afzallik jihati nimada ekan qoramolchilikdan ko'ra? Endi afzallik nimasi 10 barobar ratsionni oziydi bu. Molga qaraganda 3 barobar sut qimmat. Shu bugungi kunda 8000 10000 buni suti. Qoramolimiz suti 2,5 3000. Ham sutni o'zida ham tarkibi ham farq bor. Tarkibida ona sutiga yaqinlik bo'yatganimizdek, ona sutiga yaqinlik, lekin kaloriyasi ham kuchli echkini sutini. Xudo xolasa buni moldan ham yaxshi qilib yo'lga qo'yib olamiz. Faoliyatingizga omad tilab qolamiz. Rahmat.